Amirxon kecha jangdan keyin g'alabadan keyin Abbos yugurib chiqdi. Keyin nima bo'ldi? O'zi ko'pchilik hozir video chiqarishyapti, haydovdi Abbosni deb. Bunga sabab nima bo'ldi? Assalomu alaykum hammaga. Abbos meni eskidan yaqin ukam bo'ladi. Men yutganimda juda ham xursandchilikda bu yugurib chiqdi. Bizning ligiyamizda trener bilan sekundantdan boshqa odam chiqish mumkin emasdi. Agar chiqsa, yo musobaqada chetlashtiriladi, yo narushение правила bo'ladi. Juda ham Qo'qonda bo'lganicha hayajonda turardim men yutganimdan keyin. Abbos chiqqanida, Abbos tush uka pastga deganim ham kamera juda ham xunuk ko'rinibdi. Bu meni eng yaqin ukam, bitta zalda trenirovka qilamiz. Hech ham samanga bormaganmiz bu bilan. Juda ham yaxshi ko'raman uni. Hurmat qilaman juda ham. Abbos, assalomlaykum. Nima akam urishdilar, urishyaptilar. Oyoq qo'llarim qaltiradi, hayajonlandi. Oyoqni o'sha o'yinlarda yutqizib qo'ymasin deb o'rnimdan turib ketdim. Ichlarimdan zirillab ketdi. Yutsin akam yutsin deb turdim. Yutgandan keyin xursandchiligimdan borib quchoqlamoqchi bo'ldim. Mumkin emas ekan, ruxsat berilmagan ekan. Chiq chiqib ketdim. Atay hammasi normal ya? Aka-uka, hozir bitta komanda. Gap yo'q. Молодцы. Oyog'im endi sinib qopti. Tezroq tuzalib ketsam.